Hammaga salom do'stlar. Bugungi sizlar bilan Abdulloh 77. Bugungi videoda biz Minecraftda serverga kirishni o'rgataman. Minecraft ozgina tanishtirib o'tsam, Minecraft juda ham chiroyli skinlar bor. Minecraft nomi World. Keyingi videolar, agar shu videoga 10 ta like yig'ilsa, mana shu Minecraftni anaqa faylini tashlayman keyingi videolarda. Agar 10 ta like yig'ilsa. Короче, bugun server terishni o'rgataman. Bu yerga yozasizlar. play.pvpcraft.ru Mana shuni deb yozasizlar. Endi mana shu yerga bir ballар deb tashlaysizlar. GG. Короче, mana shunday qilasizlar. Hozir ochiladi. Mana. Zo'r server. Endi ko'pchilik so'rashi mumkin. Bunga qanday kiraman deyishi mumkin. Ismimni o'zgartirayinda hozir. Hozir. Yo'q, ism normal ism bo'lsin. 77 A. Endi kirsa bo'ladi, ha. Skinni? Ha. Skinni o'zgartirish kerak menimcha. Yo'q, men skinni o'zgartira olmayman. Do'stlar, ilojim yo'q. Skinni o'zgartirish kerak ekan. Endi kirsin-da. Bilmadim-ku, do'stlar, menikida qandaydir kirmadi. Sizlarnikida kirsa kerak. O, oldimda telefonda kiryapti. Voy. Tushundim do'stlar, nimaga kirmayotganini hozir qaytadan. Mayli, unda ikkinchi serverimiz. Xo'p, ikkinchi serverimizni faqat mana shu yerga, mana shu port degan joyini o'zgartiramiz. 5 deb qo'yamiz, bo'ldi. 5 bo'ldi. Bu yerga faqat, bu yerga ham xuddi shunday, qo'shib turay. play.pvpcraft.ru Bo'ldi. Bu yerga ham xuddi shunday. Ikkinchi serverimiz Bedwars. Ha, cho'ti ochmayapmi? Ye. Ha, 36 edi aytgancha, esimdan chiqib ketibdi. 36. Qanaqa 32? 36. 36 ha. Bu yerga nima deydi? Ha, play.p. Короче, shunday deysizlar. Xo'p. Ochdi mana. Hayla mana. Bedwars deb yozgan. Ana shunga kirib ko'ramiz. Ishlasa kerak bu. Bunisi ishlardi. Nimaga Skywars ishlamadi? Mayli. Unda birinchi bo'lib teramiz lang deb, yo'q. Ha, lang deb teramiz. Mana shunday tayoqcha qo'yamizda, lang deymizda. Jay tashlab 1 2 3 4 5 6 7 bir ballar deb tashlaymiz. Parol qo'yamiz. 8 talik bo'lishi shart. Mana shunday deymizda, bo'ldi, kirdi. Do'stlar, hozir nima bo'lganini ham tushunmay qoldim. Ha, bo'ldi, endi tushundim. Lang demaymiz aytgancha. Mana qanday qilib qo'ygan buni? Login 1 2 3 4 5 6 7 8 deylik. Bo'ldi, kirdi. Nima kirmayapti bu? Ha, register aytgancha. Ha. Register 1 1 2 3 4 5 6 7. Короче, do'stlar, buni tushunmadim-ku, mayli, hech qisi yo'q. Sizlar bir xil YouTube'dan yozib ko'rib kirasizlar. Короче, bugungi videomiz shundan iborat edi. Mana shuni kirib ko'raylikchi. Bugungi videomiz shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'yingizlar.